Erim bilan sud zalidan chiqqan kunim. 6 yillik xo'rlik va azoblarga nuqta qo'yilgan edi. Men umrimning eng qorong'u, yolg'iz kunlarini boshdan kechirayotgan edim. Lekin shunday kunlarning birida qarshimda yillar davomida menga doim hurmat bilan munosabatda bo'lgan eng yaqin dugonamning qonuniy eri paydo bo'ldi. U menga qarab, "Men seni birinchi ko'rgan kunimdan beri sevaman. Mening xotinim. Seni yarimingga ham arzimas ekan" deganida mening yuragim muzlab, qaltirab ketdim. Men baxtga shunchalar muhtoj, shunchalar tashna edimki, uning bu so'zlari shaytoniy bir jannatdek tuyuldi. Lekin men boshqa bir ayolning, o'z dugonamning ostonasini buzib baxtli bo'la olarmidim? Assalomu alaykum. Hayotning eng murakkab, eng og'riqli va taqiqlangan tuyg'ulari oldida sinovga tushgan insonlarning qismatiga qiziqadigan qadrdon Hikoyachi Momo kanalining obunachilari. Agar siz bizning dard va iroda, nafs va oriyat o'rtasidagi ayovsiz kurashlarga to'la dunyomizga ilk bor qadam qo'yayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Qulayroq joylashib oling. Chunki bugun men sizlarga o'z baxtsizligi ustidan baxt izlab kelgan olovli ehtirosga yo'q deya olgan, irodasi toshdan ham qattiqroq bo'lgan bir ayolning ibratli iqrorini so'zlab beraman. Bu hikoya ko'plab ko'zi ko'r bo'layotgan ayollarimiz uchun ochiq bir saboqdir. Mening ismim Nazira. 32 yoshdaman. Men asli Buxorodanman, lekin Toshkentda katta bir go'zallik salonida ishlab, o'z kunimni ko'ruvchi oddiygina ayol edim. Yaqindagina turmush o'rtog'im bilan ajrashgan edim. Mening 6 yillik turmushim haqiqiy do'zax bo'lgan. Erim Sanjar faqat o'zini o'ylaydigan, do'stlari va ko'cha-ko'yni oilasidan ustun qo'yadigan odam edi. Men 2 marta farzand tushdek og'ir fojiani boshdan kechirdim. Ikkinchi bor qornimdagi go'dagim nobud bo'lganda qon yig'lab yotsam, u nimasi bor yig'lab, yana tug'asan deb yuz o'girib chiqib ketgandi. O'sha so'z mening qalbimdagi oxirgi rishtani ham uzgan edi. Ajrashdim. Uylarimiz 2ga bo'lindi. Men o'z ishim bilan chalg'ib, yolg'iz, kimsasiz yashardim. Meni hech kim tushunmas, hech kim mendan hol-ahvol so'ramasdi. Aynan shu qorong'u kunlarda hayotimga u kirib keldi. Eng yaqin dugonam, universitetdan beri birga o'qigan sirdoshim Feruzaning eri Mansur aka. Mansur aka yirik bir kompaniyada ishlaydigan, har doim spogina, gaplari ma'noli va hurmatli inson edi. U biznikiga tez-tez kelib turar, Feruza har doim "Erim meni jondan ortiq sevadi" deb maqtanardi. Men har doim Feruzaning baxtiga havas qilardim. Bahor kunlarining birida Feruza malaka oshirish kurslarida bo'lgani uchun u meni qizchasi Mubinani bog'chadan olib qaytishimni iltimos qildi. Men qizchani olib chiqayotganimda darvoza oldida Mansur aka turardi. U har doimgidek viqorli va jiddiy edi. "Assalomu alaykum, Nazira xonim", dedi u muloyimlik bilan. "Rahmat sizga. Ishdan qoldirib sizni ovora qildik." Men jilmayibgina "Arzimaydi, Mansur aka" deb o'tib ketmoqchi edim. Lekin u to'xtab ko'zlarimga tikildi. Uning ko'zlarida men hech qachon ko'rmagan erkakona va olovli bir dard bor edi. "Nazira xonim, siz shunday aqlli, shunday oriyatli ayolsizki, men sizdek ayollarni bu dunyoda qadr topmayotganidan kuyunaman. Siz eng oliy baxtga munosibsiz", dedi u past, titroq ovoz bilan. Mening yuragim shuv etib ketdi. Naqd 6 yildan beri hech qaysi erkak menga bunday qaramagan, bunday chuqur, qalbingni yondiruvchi so'z aytmagan edi. Men javob berolmay yerga qarab ketib qoldim. Lekin o'sha kecha men tunda uxlay olmadim. Uning so'zlari, uning baland bo'yi, kuchli nigohi ko'z oldimdan ketmasdi. Xudoyim, bu nima sinov? U Feruzaning eri-ku deb o'zimni urishardim. Ammo baxtga shunchalar muhtoj qalbim, axir senga ham baxt kerak, e'tibor kerak-ku deb shaytoniy bir nido qilar edi. 3 kundan keyin Mansur aka menga Telegramdan yozdi. "Nazira, men o'zimni boshqara olmayapman. Feruza sening tirmog'ingga ham arzimas ekan. U sirtidan chiroyli xolos. Mening butun qalbim senda.
Men seni yashirincha qanchadan beri sevaman o'zi bilmayman. Mening qonim muzlab qoldi. Dugonamning eri. U shunday yovvoyi muhabbat bilan izhor qilyaptiki. Men go'yoki jarlik yoqasida turgandek edim. Feruza men bilan o'tirib choy ichganda. Nazira, sen menga singlimdeksan. Men senga ishonaman degani qulog'im tagida jaranglardi. Yo'q. O'zini yig'ishtir, Nazira. Bu shaytonning tuzog'i. Bu sening baxting emas, bu iflos xiyonatning boshi. Men Mansur akaning xabarlariga javob bermadim. Feruzadan uzoqlasha boshladim. Lekin bir oy o'tib, Feruza kechasi menga yig'lab qo'ng'iroq qildi. Nazira, Mansur mendan ketyapti. U boshqasini sevib qolibdi. U hatto men tomonga qaramay ham qo'ydi. Uning yig'isi meni tilka pora qildi. Men bilar edim u qaysi ayol uchun ketayotganini. O'sha men edim. O'sha kuni kechqurun men uyga kelayotganimda Mansur aka ko'chamning boshida mashinasida kutib turardi. U mashinadan tushib menga yugurib keldi. Uning ko'zlarida qandaydir telbavor ehtiros, yovvoyi bir muhabbat chaqnardi. U mening qo'limdan ushlab oldi. Nazira, men Feruza bilan ajrashyapman. Men faqat sen bilan yashashni xohlayman. Men seni malikalardek yashataman. Men seni har kuni baxtli qilaman. Sen mening havoyimsan, deb shivirladi u yuzimga yaqinlashib. Mening vujudim muzlab qoldi. Uning teginishi, uning bu telbavor qadamlari shu qadar ehtirosli ediki. Men bir on, atigi bir on hamma narsani unutib uning quchog'iga otilishni, yolg'izlikdan qutulib ayol bo'lishni xohladim. Lekin ko'z o'ngimga Feruzaning yig'lagan yuzi keldi. Men qo'limni qattiq tortib oldim. Mansur aka, ehtiyot bo'ling. Men birovning yig'isi, dugonamning qonli ko'z yoshlari ustiga baxt quradigan darajada iflos ayol emasman, deb o'kirdim men. U qotib qoldi. Uning ko'zlaridagi ehtiros birdaniga hayratga aylandi. Men yolg'iz, kimsasiz bo'lishim mumkin. Lekin men insonligimni, oriyatimni ehtirosli xiyonatga sotmayman. Agar rostdan sevsangiz, borib oilangizni, go'dak qizingizni saqlab qoling, dedim va orqamga qaramasdan uyga qochib kirdim. O'sha tunda men ertalabgacha ho'ngrab yig'lab chiqdim. Men ehtirosga emas, o'zimning pok irodamga, insoniyligimga taslim bo'lgan edim. Oradan 2 yil o'tdi. Mansur aka va Feruza baribir ajrashdi. Ular hozir 2 xil dunyoda. Mansur aka boshqa davlatga ketib qoldi. Feruza esa bolalari bilan qoldi. Lekin eng asosiysi, mening vijdonim Feruzaning oldida ham, Xudoning oldida ham toza edi. Men oriyatni tanladim. Yolg'izlikda bo'lsa-da g'urur bilan ishladim, salonimni kengaytirdim. Va aynan o'sha irodam, o'sha pokligim tufayli yaqindagina hayotimga shunday mard, shunday pokiza inson kirib keldiki. U hech kimning yig'isiga sabab bo'lmagan halol bir inson, Rustam aka. Biz o'z baxtimizni hech qanday ko'z yoshsiz, pokiza niyatlar bilan qurdik. Hozir men uning yelkasiga boshimni qo'yib, chinakam va osoyishta muhabbatning nimaligini his qilyapman. Aziz opa-singillar, yosh umidi uzilgan ayollar, unutmang, shayton eng zaif, yolg'iz paytimizda juda go'zal sevgi niqobida, qopqonlar bilan keladi. Hech qachon, hech qanday holatda boshqa bir ayolning, ayniqsa dugonangizning ostonasini buzib o'tishni xohlamang. Birovning ko'z yoshi, bu dahshatli la'nat. Uning ustiga qurilgan baxt uzoq yashamaydi. Sizning sabringiz, oriyatingiz ertaga sizni albatta eng haqiqiy jannatdek baxtga olib boradi. Siz mening qat'iy qarorim va bu murakkab vaziyat haqida nima deb o'ylaysiz? Mening joyimda bo'lganingizda siz qanday yo'l tutar edingiz? Iltimos, izohlarda o'z nafratingiz va olqishingizni yozib qoldiring. Hikoyachi Momo kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, o'z nomusingiz va vijdongingizni asrang. Siz uchun o'z dardingizni aytib yengillash fursati yetmadimi?